Forex masalası tarqab qopti yana. Forex degan bir birja strukturası bor. Unda dollar satadı, yuan satadı, dollar euro satadı, rubl, som hamma narsani aylantiradigan birja. Tilla ham bo'ladi uning ichida, aksiyalar, broker masalalari, bir qancha uni o'zini lug'atlari bor, sistema, setka, sxema qilib ishlashadi. Oldin strategiya qilishib, pul tikishib, nasiya bilan ishlashadi. Endi o'sha narsaga bir jamoa guruh ochib opti. U guruh o'sha jamoaning ichida odamlar ularga endi savol beryapti. Shar'an joizmi? Bu ishga shar'an biz amal qilsak bo'ladimi? Harom emasmi? Desa, o'sha tashkillashtirgan bolalar endi shariat nomidan gapirishni boshlashib yuboribdi. Menga bir ikkitasini ovozini jo'natishdi. Ha, shar'an joiz bu. İslam şeriatiga ko'ra joiz deyapti. Ana u bola assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh deyapti. Mashina gapiradi-da ko'pi o'zini taqvodor, shariatga amal qiladiganroq ko'rsatish uchun. Barakatuh bo'lmaydi. U alohida mavzuda. İnşallah, subhanallah, alhamdulillah deb gap boshlayapti. Lekin g'irt, riba, g'irt harom, shariat mutlaqo man qilgan noma'lum, shar'iy, harom savdo sotiq turini shariatga ko'ra muvofiq deyapti. 10% siz riskga kirasiz, 90% men riskga kiraman deyapti. Shariatda bunaqangi nasiya savdo bilan tilla, kumush, pul mablag'larini savdo qilish mutlaqo harom. Nabiy alayhi salatu vasallam qaytarganlar. Ayniqsa forex tashkiloti, forex sistemasi to'g'risida nom-manom butun dunyo musulmon ulamolari kengashiga savol bo'lgan. Forex yo'nalishi bo'yicha savdo-sotiq joizmi? Ular o'rganib chiqib forexni sistemasi shar'an joiz emasligini ta'kidlashgan, tashjil qilishgan, harom ekanligini aytishgan. Endi bankdan biz pul maydalashligimiz, pul boshqa joylarga o'tkazishligimizda forex sistemasi da amal qilishlik savdo turiga kirmaydi u. Bu zarurat yuzasidan insonlar foydalanayotgan turga kiradi. Shuni misol qilib, forexga 4000 pul tiking, 50000 gacha pul tiking deyotgan odamlarning bu jinoyatlari bunday mantiq bilan halol bo'lib qolmaydi. Biz yuqorida musulmon kishi ta'limot sifatida amal qilishi lozim bo'lgan oyati karimaning buyrug'ini misolini keltirdik. U oyat mana shu tijorat turiga ham tegishli. Shariat harom qilgan masalalarni shariat nomidan halol deb odamlardan pul undirib, sistemalar, piramidalar yasab, odamlarni aldab, halol pulini haromga tiktirayotgan va juda ko'pchiliklarini aldab pullarini o'zlashtirayotgan odamlarga musulmonlar aldanmang. Aldanmang musulmonlar. Musulmon birodarlarim, bu gapni gapirganimizda bu pulni sistematik ravishda ishlab odamlarni boshini aylantirayotganlar bizga dushman bo'ladi. Eyvalloh, biz ularga qarshi Allohning buyrug'i tarafida turib berishga tayyormiz. Lekin siz birodarim qo'lingizdagi halol pulingizni bunday harom sistemalarga tikmang. Halol biznesingizni, halol tijoratingizni qiling. Forex joiz emas. Forex atrofida yurgan birodarlarim, hamma ishingizni yig'ishtiring, boshqa biznes qiling. Boshqa sistemaga, boshqa halol tijoratga o'zingizni uring. Umar radhiyallohu anhu bozorlarda, bizning bozorlarda bay kitobini, bay ilmini bilmagan odam savdo qilmaydi deb chiqarardilar, savol qilardilar. Savdoni shar'iy nuqtai nazardan bilmagan odamni kaltaklab bozordan haydab yubordilar. Odamlar maşallah, inşallah, alhamdulillah desa taqvodor bo'lib qolmaydi. Taqvoni eng dodasi tijoratda. Qo'lingizga naqd pul kelib turganda birovning haqqidan hazar qila oladigan odamdan ko'ra taqvodor odam yo'q. Haromni naqd undirib olayotgan paytingizda Allohdan qo'rqib egasiga qaytarib bergan odamdan ko'ra taqvodor odam yo'q. Haqiqiy taqvodor qo'liga abdastani ko'tarib g'orga kirib olib, joy namozini ustida namoz o'qibdi. Faqat shu namoz o'qib yuraman degan odam haqiqiy taqvodor emas. Haqiqiy taqvodor tijorat maydonida, bozorda, savdoda birovning haqqidan hazar qilgan,
naqd undirishi mumkin bo'lib turgan haromdan voz kecha olgan odam haqiqiy taqvodor odam. Imom Muhammad rahimahullohdan so'rashgan, siz bir qancha kitoblar yozdingiz? Imom Muhammad Abu Hanifaning shogirdlari. Bir qancha kitoblar yozdingiz? Bizga endi zuhd, taqvo haqida ham, raqoyiqlar haqida, Allohdan taqvo qilish, qo'rqish haqida ham bir kitob yoz bering deyishgan. U kishi aytganlarki, yozganman deganlar. Qaysi kitob? Ha, savdo kitobini yozib qo'yibman u. Ya, savdo kitobi qanaqa taqvoga aloqador? Ha, savdo kitobini o'rganib, shariatga muvofiq halol rizq qidirishlik uchun shu savdo kitobini o'rgangan odam, unga amal qilgan odam eng taqvodor odam. Masjidga kirib olib, g'orga bekinib olib, uyga yashirinib olib namoz o'qish hammani qo'ldan keladi. Lekin naqd ko'chada turib, qo'lingizdan million tuda, million suda aylanayotgan paytida siz Allohni mulohaza qilib birovning haqqini bera olsangiz, ana bu taqvo. Ana bu taqvo. Yana e'tibor bering birodarlar, o'zini namozxon ko'rsatib, har ko'rishganda inshaalloh, alhamdulillah, subhanalloh deb birovlarni uxlatib yurgan odamlar paydo bo'lgan atrofimizda. Kalima albatta okey sokeydan ko'ra alhamdulillah yaxshi, gap yo'q bunga. Buni biz pastga urmaymiz. Albatta zikrlar ma'qul, lekin bir odamdan pul undirish uchun subhanalloh, alhamdulillahdan foydalanmanglar. Taqvodor ko'rinish insonning yelkasida aytayotgan zikrida emas. Taqvo insonning qalbida bo'ladi. Birovning haqqidan qo'rqa bilish, ertaga birovni haqqidan Allohning huzurida so'ralaman degan tushuncha bilan hayot kechirish haqiqiy taqvo hisoblanadi. Bunga e'tibor qaratish kerak. Forex masalasiga aralashayotgan birodarlar, ko'zingizni oching. Aldashyapti. Aldashyapti, 10% sherik qilaman, 90% men sherik bo'laman. 10 ga 90 men, 90 ga men zararga turib beraman, sen 10 ga turib berasan. Bu qanaqa gap bu? Qaysi shariat nuqtai nazaridan pul tikkan odam tikkan pulini 10% ga zararga kiradi? Qanaqasiga pul tikmagan odam pul tikmasdan qilayotgan biznesiga 90% zararga kiradi? Shariatni bilmaganligi ko'rinib turibdi bu odamlarni. Ular shariat nomidan odamlarni aldab Müslümanlarının pullarını piramida qilyapti. Şabakavi yani. Odamlarını gözlerini şamgalat qilib katta miqdorda foyda va'da qilib az miqdorda pullarını uxlatish rejasini qilishyapti. Uni qilayotgan ortada turgan odamlar bilmasvoylik qilayotgandir de asl sistemaning oqibati shu. Katta foyda va'da qilinadi, az-azdan katta abiyomdagi pulni bir kun kelganda uxlatib ketiladi. Bu to'g'ri emas, joiz emas. Shuni birodarlar, bizni adminlarimiz kesinglar, o'sha Forex gruppasida bu gaplarni tarqatayotgan odamlarga tashanglar. Kim bu gapimizga e'tiroz bildirsa, shar'iy nuqtai nazardan chiqsin bizga. Xohlasin jonli muloqotga chiqsin, xohlasin o'zimizga chiqsin. Shariat nuqtai nazaridan pul savdosi, tilla savdosi nasiya qilishligi joiz emas. Shar'an harom.